yoshlingizda deylar. Nargizaxon, siz yoshlingizda doim eh, oh. Ha, shunaqa xush tursiz, yaxshi chiqdi. Hey, oh. Haligi bir doim haligi hey, qani u qidirgan, lekin topas. Bu yaxshi-ku, chiroyli qo'shimchalari. Xuddi sizga o'xshagan ustozlarimizga o'xshagan hamma baxtini topsa iloyi. İloyi. Albatta ilk uchrashuv ko'rsatuvining assalomu alaykum deya birinchi navbatdagi sonini boshlaymiz. Kamnoma bo'lib qoldilar Jamshidjon. Ishtirokchilar to'yib bo'lib yotibdi. Borib kelibdi. Faqat o'zlari borib kelyaptilar. O'zlari borib kelyapti. Ha, bizani ham ayting, biz ham boramiz, to'g'rimi? Ha, aytdim. Xolasi bor, ammasi bor, desam ular etilgan. Kelin salomni ham o'zingiz aytvardingizmi? Yo'q, yo'q, sizlar. Yo'q, sizlar. Sizga qo'y. Ketishda aytadi-ham, bu ketishda. Albatta sizlarsiz bu ko'rsatuvni tasavvur qilib bo'lmayapti. Kommentariyalarda ham Abdullaga ham qani, Saida opam qani, Xosiyat opam yaxshi. Xosiyat opa nima bugun gapirmadilar deb o'xshab tushar ekan. Shularga ham e'tibor berish. Sizlar o'qimayapsizlar shekilli, izohlanib. Nimaga chiqmadi o'rniga boshqasi. Ish qilib bizda to'g'rimizda yomon kommentariy yo'qmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Endi chiqmaydilarmi? Yozib turinglar, bular obrazda rol ijro etyapti deb. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Saida xonim Rametova. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Xosiyat xonim Qisanova. Va bizi ajoyib numerolog psixologimiz Abdulla aka Said Kamalov. Yoshlarimizni kuttirib qo'ymaylik. Marhamat yigitimiz. Azamatjon Matkarimov 30 yoshda Andijon viloyatida tug'ilgan. Ma'lumoti o'rta maxsus. Kasbi tadbirkor. Bo'sh vaqtlarida qo'shiq aytishni va musiqa tinglashni yaxshi ko'radi. Orzusi biznesini kengaytirib, dunyoga tanitishni xohlaydi. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tir bolam, o'tir. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Aybdordek xijolat qilmang o'zingizni. Xosiyat opam borlar yoningizda, qo'rqmang mana. Onasi, onajonisiz. Qiynalib yurib o'zim tuqqanman, 9 oy 9 kun ko'ksim ostida ko'tarib. Endi talab kelin olaman deb keldim. Ay kelinimiz ham yaxshi aylana, hozir ko'rasiz. Jonim bolam, baquvvat bo'l, baquvvat bo'l. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Onang yoningda, onang yoningda. Ana. Keling, kelinni ham chaqiraylik. Kimdir reklama qilaveradi, ikkita onajonlarimiz. Qizimizni taklif qilamiz. Gulhayot O'rayeva 30 yoshda Qashqadaryo viloyatida tug'ilgan. Ma'lumoti o'rta maxsus, kasbi qandolatchi. Bo'sh vaqtlarida yangicha bo'lgan narsalarni o'rganishni xohlaydi. Orzusi bir oilaning chiroyli bekasi bo'lish. Zor, xush kelibsizlar yoshlar. Onasini ko'rib qizini ol deganlardek mana qiz onasiga o'xshar ekan. Xudo xolasa. Yaxshi keldingizmi? Qalaysiz? Kayfiyatlar yaxshimi? Marhamat, o'zingizni tanishtiring yaqindan. Men Andijon viloyati Paxtabotdaman. Ismim Azamat. Oh, Azamat yigitmisiz? Rostdan. Azamatga o'xshamayapsiz. Toshkentda yashayman, ish joyim ham Toshkentda, biznes qilaman. Qanaqa biznes? Ko'chmas mulk. Uy joy bilan shug'ullanasizmi? O, yashasin, yashasin. Bu bolani uyi bor. Andijondanligini aytaymi, aytmaymi? Paxtabotdan dedi-ku. Paxtabot Andijon dedi. Yo'q, men uni eshitmadim, Shevasdan bilib aytdim. Gaplashing anchancha. Az aytdingiz-u, ashayda o'qiyman dedingiz-u. Ashinda bilib bo'ldim. Anjonni qayerdansiz aytaymi? Paxtabotdansiz. Qolay Shevasgacha bilaman. Qo'shiq ham aytaman, suxandonlik ham qilaman. Aktyorlik. Erkak kishiga, yigit kishiga 40 hunar oz deydi-yu. Voy voy. Hozirni o'zida 4tasini sanadik. Ko'chmas mulk, biznes va qolgan 3tasi sana. Zo'r. 1 minut ham och qolmas ekan. Bir qizimiz ham och qoladigan qizmas, ko'rkamgina, ko'plikkina. Topaman, Xudoga shukr. Marhamat, o'zingizni tanishtiring qizimiz. Mashadan ham topaveramiz, mashadan ham topaveramiz. Ona bola kelamiz. Singil nima deyaptilar, singil? Qashqadaryo viloyati Muborak tumanidanman.
Muborak bo'lsin. Hamdolatchiman, hozirda kunda tikuvchilik bilan shug'ullanaman. Mayli, orada ismingizni ham aytib. Voy, men kelinim tikuvchi bo'lsa deb orzu qilardim. Gulxayoxon. Tikib tashirkansiz-da. Tikuvchi qidirib charchab ketamiz. Hamma pulimiz ana salonchi bilan tikuvchiga ketadi. Bolam ko'chadan topib keladi, kelinim uyda o'tirib topadi. Ishlatadigan men. Mazza-mazza menga maz. Qarz olamiz sizdan borib. Ismingiz nima edi? Gulxayo. Gulxayo. Azamatjon Gulxayo. Nima deyapti hayot? Marhamat tanishinglar Azamat Gulxayo. Nima ish qilasiz hozirda? Qibrayda ro'mol sexda ishlaymiz. Xo'p, sizga savolim, kelajakda turmush o'rtog'ingiz qanaqa bo'lishini xohlaysiz? Insofli, iymonli, oilasini boqa oladigan, ota-onasini hurmat qiladigan. Kelajakda Toshkentda yashamoqchimisiz yo viloyat kabi? Turkiya deding. Xudo xolasa, qayerda turmush o'rtog'im bo'lsa, o'sha yerda yashayman. Menga ham savollaringiz bo'lsa, bemalol bilavering. Siz savollaringizni beraveringmi? Ya, birinchi qiz boladanda. Xo'p, oilada necha kishisizlar? Oilada 4 kishimiz. 5 kishimiz. Men, ukam, singlim, oyim, adam. Ukam Moskvada, singlim turmushga chiqqan. Endi men eng kattasiman. Kimni keyin eslab qo'shdingiz? 5-inchisi ham o'zingiznikimi? Yo, 4-tamiz, 5-tamiz dedingiz. O'zingizdan chiqib qopti, o'zi. Kim chiqib qoldi o'shanda? Bo'ldi o'zi. Ha, o'zingiz tushmasin, azim. Qiz eshitmasin. Mayli. O'zingizni hisoblamaysiz ekanda, hech qaytdi. Munda sanar ekanda binga chiqdi. Gulxayo nima deyapti? Savol bo'lsa bemalol beraversin. Sizda yo'qmi savol? Siz savollaringizni bering, men javob beraman. Gulxayo aytayapti, men bu dunyoda faqat javob beraman. Biz Andijonda birinchi qizlardan, ayollardan. Hurmatni qarang. Ashaqa bo'ladi-da o'zi, ashaqa bo'lganda. Birinchi ayol gapirishini bilmaysiz. Siz o'zingiz ayting mana ona. Mashina qilib ham o'tirma. Yuzingni ko'tarib dangal-dangal gaplashib ol qizim bolam bilan. Keling, men azgina xarakteristika berib turaman. Marhamat, Abdulla aka. Bu bolamizni raqamlari hisoblaganimda bir ikki son chiqdi-da, bu juda ham yumshoq xarakterli bola bo'ladi. Boshida chiqib kelishida ham yumshoq xarakterli deb o'ylovdim, lekin gap so'zlari qarang, dadil-dadil ancha pishkanga o'xshaydi. Toshkentda ishlaymiz. Asalida, asali. Endi qizimizni ismi jismiga monand ekan-da, Gulxayo deb turibdi, shu hayo ibosini juda ham qattiq saqlayapti va raqamlari bo'yicha aytmoqchimanki sizga azamat. Qizimizni oilam bolacha qam deydigan bir qizlardan, ya'ni raqamlar soni 6 chiqqanda 6 aynan oila bolachaqaga shu hayotini bag'ishlab yuboradigan insonlarga tegishlidi. Bitta narsasi borki, faqat shu burjlari bo'yicha maymunlik ekan, ozgina ichlarida shohshaddodligi bo'lishi kerak. Menimcha hozir betta sal iboni saqlab turibdilar. Sizni nimangizga, burjingizga to'xtasu, egizeli burji adashmasam, xarakteringiz ba'zan ikki xil bo'lib turishi mumkin. Bormi shu narsa? Bor, bor. Kelinimiz uchun sal manfaatli ma'lumot bo'lsin. Shuning uchun qizimizni iboli, hayoli ekanligini sal hisobga olish kerak. Azamat, o'zingiz haligi tizginni qo'lingizga o'zingiz olishingiz kerak. Siz ko'proq savol berib boshlang, keyin qizimiz o'zlarini, fikrlarini aytaveradilar. Marhamat, azam. Gapir bola, bo'shashma. Xo'p, Toshkentda yashaymiz desam, yashirasizmi? Yo, Andijonga olib ketaman desam, ketaverasizmi? Qaysi birini tanlaysiz? Siz nima deysiz shu? Toshkentda o'qiysizmisiz? Nima deysiz? Toshkentda o'qiysizmisiz? O'qiysizmi deysizmi? Mhm. Yo'q. Biznesmenman. Toshkentda uyingiz bormi? Bor, mashinam ham bor. Xudoga shukr, u yoqda ham, bu yoqda ham uy joylarimiz bor. Maladis. Gulxayo, hozir biz sizni ham, yigitimizni ham yoshlaringizni aytib o'tmadik. Hozircha sir bo'lib turaversin. Lekin o'z vaqtida turmushga chiquvchilardan ancha ilgarilab ketdinglar ikkalinglar ham. O'ylaymanki, sizni nima deydi, gapiradigan ma'nolik savollaringiz bor kuyov bola uchun va bunaqa kuyovlar hali ko'pmasizda. Marhamat, Gulxayo, nima gaplar gapirasiz yigitim? Bemalol savol beravering, men javob berishga tayyorman. Uylanganmisiz, sudlanganmisiz degan savollardan bering, marhamat. Chunki shunaqa ham bo'lib chiqyapti deb kelgan kuyovlarimiz orqasida. Qo'shnilar aytib qo'yapti izohlarda. Marhamat, Gulxayo. Siz oilali emasmisiz? Yo'q. Bo'ydoman. Ichmaysizmi, chekmaysizmi? Yo'q, aslo. Unaqa narsaga qarshimiz. Ko'p qarshilar ko'rganman-da. To'ydan keyin ishlatasizmi, yo'qmi? Endi ayol kishi uyda o'tirgani yaxshi. Birinchi o'chirda ayol kishi farzandi bo'lgani yaxshi. Uyda bola tarbiyasiga e'tibor berib uyda o'tirgani yaxshi. Ashincha xotirjam tegaveras. Qizlarni nimasi yoqmadi sizga? Nimani tanladingiz? Ko'rsatuvga kelguncha qizlarga bordingizmi sovchilikka, uchrashuvlarga? Yo, bu ilk uchrashuvingizmi sizni? İlk uchrashuv. Vaqtingiz bo'lmadimi qizlar bilan uchrashishga? Yo'q, vaqtim bo'lmadi. Biznes, karyera. Gulxayo, sizda-chi? Yigitlar bilan uchrashuvga chiqdingizmi, yoqmadimi bir kim? Chiqqanman, endi to'g'ri kelmagan. Necha kun uchrashganingizdan keyin to'g'ri kelmay qoldi. Endi ayta olmaydi, uyaladi. Nechta, pechta demasdan. Aytsin. Ochig'ini aytavering. Beravermalaring. Sovchilar kelgan, taqdir bo'lmagan. Instagramga kirasizmi? Yo'q. Telegram-chi? Telegram kiraman. Ijtimoiy tarmoqda yo'qmisiz? Yo'q. Shirinlikka reklama kerak emas. Telefonim bor.
Agar iPhone 14 dan oxirgi sinf tepadarga qilsa, qilib zo'ridan ochib olsangiz kerak, rasmlar qo'yib. Xudo xolisa. Ruxsat berasizmi? Mayli, ko'ramiz endi. Qizg'onchi menga olib bersin keyin. Qizg'onchimiz endi onam nima desa shuda. Mendan so'rab olib berasan, xo'pmi? Xo'p. Bular o'zi yashay yuradi shekilli. Baxtli. A, qizimiz qandolatchiman deganlarga bilaman, pishir kuydirni ham yaxshi bilsangiz kerak, to'g'rimi? Ha. A, oilada hovlida turasizlarmi? Domda turamiz. Domda turasizmi? Bolaligingizdan domda turgansizmi yo hozirmi? Bolaligimizdan domda turganmiz. Hovliga qanaqa bo'ladi? Hovli ham bor, dom ham bor. Xolisa hovlida yashaydi, xolisa domda yashaydi. Juda ham intizor bo'lib kutilgan yigit va qiz kelgan. Xudoga shukr. Qo'sha-qo'sha uylarimiz, qo'sha-qo'sha domlar, qo'sha-qo'sha mashinalarimiz bor. O'g'lim toparman, tutarman. Ajoyib yigit. Tejab tergab ishlatadigan men. Lekin bunaqa pul topar odamlar sal ehtiyotkor ham bo'ladi xarajatda. Xarajatlarda qanaqa sovg'a salomlar berishlar, ayol uchun sarflanishlarga yozib borasizmi, to'laysan deb yoki chindildan? Yo, unaqa narsani endi romantika, unaqa sovg'a salomga men qaramayman. Endi hamma narsa o'rnida bo'lgani yaxshi. O'rni qachon? Bayram kunlarimi? Bayram kunlari. Endi misol o'zingiz xohlagan paytda restoranga borib, sayohatga borib men o'zim ham yaxshi qaraydim bu narsaga. Oyingizni qayerga olib bordingiz va qanaqa sovg'a berdingiz oxirgi bayramda? Tug'ilgan kuniga sovg'a berdim, yaxshi sovg'a berdim. Onalariga sovg'a beribdilar, Jamshid. Nima berdingiz? Yaxshi yigit ekan. Sovg'a aytilmaydi-ku. Nima? Nabor sovg'a qildim. Ha, ana, qanaqa? O'zlari biron narsa. Namoz. Vo! Namoz kitob. Buyam yoqqan bo'lsa kerak oyizlarga. Yoqdi-yo. Onajoningiz boshqa narsalar so'rasalar ham olib berasiz. Ha, olib beraman. Birinchi o'rinda onani hurmati cheksiz. Birinchi o'rinda onani hurmat qilib, onani xizmatini qilsa, keyin bo'laradi. Uylanganingizga Toshkentda yashaymizmi yo vodiyga olib ketamiz? Endi onamiz nima desa shuda. Oilada ko'pchilikmisizlar? Hozir men o'zim. Bitta o'g'ilmisiz? Yo'q, ukam Moskvada, hozircha o'zim. Uyda yashayotganlardan siz u bu yoqda. Bu yoqqa hayo nima deyirkanlar, hayo. Gulhayoxon. Qaysi hayo? Behayomi Gulhayo? Dangal dangal gapir, chaynalmasdan. Ona bola jim bo'lib qoldinglar, ha? Ha. Endi biz asalilar pismanganlarni ham yoqtirmaymiz. Ashnaqa, ash. Ichimdagini topib. Bizga dangal-dangal gapirsa, keyin yoqadi. Siz nima desangiz shu. Yerga qarab siz nima desangiz shu deb turar ekan. Olaver, o'g'lim, siz nima desangiz shu deb turar ekan. Bizga ma'qul. Men mashq qizga she'r o'qib beraman. Ha, o'qib beringchi. Shoirmisiz? Men seni rashk qildim suyganim uchun. Ishqing olovida kuyganim uchun. Yorim deb Yarım deb ko'nglimni qo'yganim uchun bir hovuch mehringni qizg'onma mendan. Yig'latma ko'zimdan oqizdi yoshim. Rad etsang toshlarga uraman boshim. Bir dunyo so'ramadim ey qalam qoshim. Bir hovuch mehringni qizg'onma mendan. Sensiz yasholmayman unutma axir. Sensiz hayotim ham ma'nosiz taxir. Kel bugun yonimga, hayotimga kel. Bir hovuch mehringni qizg'onma mendan. Havuç mehringni qizg'onma mendan deyapti. Qizg'onma mehringni. Ochiqchasi gaplashib kel. Shu yerdan keyin battar ovozi o'chib qoldi Gulhayon. To'yda qatta qilamiz. Orzu havaslar bormi? To'yda Toshkentda bo'lsa Toshkentda, Andijonda bo'lsa Andijonda, farqi yo'q. Vo! Qaytmas begubiniz. O'zim tanlayman to'yxonani. San'atkorlar terib beras. Ha, hammasini chaqirib beras. Kimlar chaqiramiz? Boshlovchi o'zingizlar bo'lasizlar, ssenariyni ham o'zingizlar tuzasizlar. Biruvchilarni ham bolam o'zingizlarga topshirib qo'yamiz. Ana. Ha. Kimlar kelsin biruvchiga? Gulhayo. Rayhona, Shahzoda, Sevinch Mo'minova. Ha, yozib qo'yinglar, spiskaga qo'shib. Sevinch Mo'minova, Rayhona. Lekin ularga kuchim yetmaydi meni. Munisa Rizayeva. Bitta uyning puli ketar ekanda. Erkak xonandalardan. Jasur Umirov. Ye, sanamasin endi rashkman dedi-ku. Gulhayo. Marhamat, qaysi davlatlarga boramiz? Oyiga qancha pul topasiz? Endi erkak kishi oylik topadigan daromadini aytmaydi. Bu sir. Endi to'ydan keyin aytishim mumkin. Qarzingiz bormi biror kimdan? Yo, yo. Yaxshi shuncha gaplar gapirib erkak kishiga mumkin emas deyaverasiz aka-na? Endi pul topishi, qancha pul topishi? Xo'p, aytavering, bir pochkami oyiga qancha? Yarim pochka. Yarim pochka bora? Qarang, sizda avtomobil bormi, mashinangiz? Bor. Qanaqa? Nexus. Nexus o'zingiznikimi? O'zimniki. Oilada boshqalarda ham mashina bormi? Yo, yo. Sizniki hozircha. Endi xudo xolasa niyat olib beraman ularga ham. Olib berasiz. Dadamga degan sovg'alar boradi. Dadamga, onamga, singlimga degan. Gulhayogachi. Endi xudo xolasa nasib. Oldin mehnat qilsin-ning. Ha. Onamizni o'dimi tuvasin. Qaynana qaynatalar bilan yashayverasizmi? Albatta, ularni duosini olish yaxshi. Uyi bor ekan, mashinasi bor ekan. Oydekkina yigit, bo'y bast keladi. Andijonda sigir, buzoq, qo'y
Hammasi bor. Bu domda o'sgan akvarium bor xolos ularnikida. Nima so'rayotgan narsangiz? Sizlar ham sog'oramizmi? Xudo xolosa o'rganamiz. Ketaveramizmi? Ketaveramiz. Musika! Sayda apa nima deyapti? Endi bular bir-birini ko'rsin, yuragi jiz etsin. Ana shuda ko'rishsin-da endi bir-birini. Ha, devor siz gaplashsinmi? Bular yoshlar bir-birini yoqtirmasa qiyin ekan, quda. Ana. Hozir devor u yoqda, bu yoqda ko'rmadi-da bir-birini. Savol. Qizimizga hozir hammasiga ha deyapti, uni javobidan oldin sizga savol Azamat. Orzuingizdek qizni tashqi ko'rinishimni tasvirlab bering-da. Ja chiroyli bo'lmasa ham, endi aqli chiroyli bo'lsin. İmonli, insofli bo'lsin. Bo'ybasti. Bo'ybasti mendaqa bo'lsin. Ozg'in qizlar yoqadimi yo dombo qizlar yoqadimi? O'zimga o'xshagan. O'rtacha. Nech kilosiz? 62. 62 kilolik qiz yoqadimi sizga xullas? Hozir to'yman so'rab kelay. Yo dombo odamda erkak kishi bari fokus bo'ladi. Ozg'in qizlar masalan. Ozgina semizroq bo'lsa-chi, 62 emas, masalan, yana 3-4 ta qo'shichirsich narsa qilmaydimi? Kim ko'kli dombo ko'kli. Katta katta bu hovlini ishlarini qilaman deb, sigir buzoqlarini qilaman deb ozib ketadi. Aynan. Hamma ixcham qizlar bor deydi. Bo'lmaroqi ham bo'laveradi. Kelinlar boshida dombullab turmushga chiqib oladi-da, keyin 6 oydan keyin ko'rgani borsangiz, yaxshimizlarni deb qaltirab mehnat teyda bo'ladi. Gulxayo lekin turishidan, ko'zidan, ibosidan mehnat qiladi. Yan, ota-onani hurmat qiladigan, qayna-qaynatani yaxshi ko'radigan, ayniqsa turmush o'rtog'ini yaxshi ko'radigan qizga o'xshayapti. Azamat, agar devor siz bitta gaplashsin bular, ko'proq gaplashsin. Qani, nima savol bergan bo'lardingiz? Yuzma-yuz ko'rib gaplashasizlar, xo'p? Mayli. Gulxayo rozimisiz shunga? Mayli. Marhamat, devor rahmat. Bastinglar bir xil ekan. O'zim ozdirib olaman. O'tirib olinglar, o'tirib olinglar. Tandir nonlarni yoptirib, o'zim ozdirib olaman. Gulxayo, xayolingizda bir turmush o'rtog'ingiz bilan turgandek bo'layapsizmi? Qanaqadir bir baxtli odamingiz bilan yuragingiz nimadir deb SMS yozyaptimi? Hozircha yo'q. Iya, yoqmadimi? Yo, nimaga? Yaxshi. Yo'layapti. Xayolingizda deysiz-ku hali. Mayli, turmushga chiqqan ertaga sovchilik jo'natsa jo'natursinmi? Mayli. Azamat, sizchi? Bu yog'i onamga bog'ladi. A, siz nima ish qilasiz? Sizga nima bo'ldi? Onamga yoqmadi deb yuborishingiz ham mumkin. Siz yashaysiz. Bu yog'i kattalar hal qiladi. Yuragingiz jizzatdimi? Bo'pti, yoningizga qarang, chap tomonga. Bo'ladi. Nimasi bo'ladi? Sochimi, ko'zimi, nimasi bo'ladi? Dangalligimi, mehnatkashligimi, yotikuvchiligimi? Uyalchanligi. Uyalchanligi yo'qda. Xo'p, zo'r. Yaxshimisiz? Yana nech pul topasiz deb turgan? Yo'q. Nazokatli qiz. Nima desiz, hop hop deb turadigan. Hop deb turaveradi. Men nima sindirib qo'ydingiz siz ham hop deb turaveradi. Savol, onangiz qanaqa ayollar? Onam shu uyda o'tiradi. Xarakterlari qanaqa? Menga o'xshagan. Siz kimsiz o'zingiz? Sizni tanimadik hali. Oyisini chizib bering. Siz odammisiz, nima deysiz? Og'ir bosiq. Shu endi hammani hurmat qiladi, hammani o'rnini misol joy-joyiga qo'yadi. O'xshashlik bormi Gulxayoning xarakterida oyisiga yaqinroq? Sal-pal bor, ozgina. Ko'pchilik ustozlar onasiga, opa-singlisiga yaqinroq, anaqaga tezroq intiladi, xursand bo'lib ketishadi. Shunaqa qizni uchratishsa, hozir xursand bo'lib ketdingizmi? Menga yoqdi masalan, shunaqa o'g'lim yo ukam bo'lganda kelin qilardim Gulxayoni. Bo'ladi. Endi bir taqdirga, peshonaga yozilgan bo'lsa, ko'ramiz. Keyin uchrashib gaplashish niyatingiz bormi? Ko'rsatuvdan keyin? Bor. Sizda chi Gulxayo? Bor. Bitta zo'r qo'shiq bo'lganda unga tushib yorgan bo'larmi deylar? Qani ko'ramiz, zo'r qo'shiq bo'lsa, musiqa bo'lsin-chi, qani o'ynadimi, o'ynaydimi yo'qmi?
Barakalla gap yo'l ekan. Kuchquvat qarang. Azamat hozir anjanchasi mashnaqa bo'ladi, bo'ptimi? Mashnaqa o'ynaversangiz bor, ikki dunyoda semirmaysiz. Barakalla. Qilichday bo'lib. Gulhayo, fikringiz Azamat haqida. Tezmi? Juda ham yaxshi. Jonatamizda sovcha. Jonatamiz. Zo'r. Baxtli bo'linglar. Ko'rsatuvimizda keyingi sonida bularda baxtli bo'lganlik haqida ma'lumotlarni beramiz. Bularga esa baxt albatta bir insonda bir oilani baxtli bo'lib ketishiga ozgina bo'lsa ham agar hissamizni qo'shsak, biz mana shu ko'rsatuv, bizani jamoamiz o'zimizni baxtli his qilamiz. Uylanyapti, albatta. Baxtli bo'lsin. Albatta baxtli bo'lsin, saodatli bo'lsin.